Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz va Usta Ravshan kanali a'zolari. Mana betonlarimizni boshlab qo'ydik. Narigi tomonni hovlini to'rini quyib bo'ldik. O'sha yoqdan ustalarimiz 15 metr joydan betonni toshib kelyaptilar. Har xil vaziyatlar bo'ladi bu yerga. Ko'p odamlar tushunmaydi, nega beton qimmat degan savolni o'rtaga ko'ndalang qilishadi. Mana ahvol. Rastvorda o'sha 60 metr joydan ko'chadan toshib kelyapti. Shularni hammasini hisobga olgan holda biz narx chiqaramizda. Osmondan olib, yerdan olmaymiz narxni. Kelishilgan holda boshqa ustalar bilan ham so'rab, surishtirib, shunga qarab mehnatimizga yarasha haq so'raymiz. Uni tagini kapat qilingan, chuqur qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana betonlar tashlangan. Bu hozir 40 ga eni 40 bo'lyapti, chuqurligi 50 bo'lyapti mana. Tag pastga ham подошва 10 santimetr kavlangan. Ko'rsatib o'taylik mana kuzatuvchilarimizga. Mana chuqur qilib kavlangan, mana bu стойка, bu hech qayerga betonni oqqani qo'ymaydi. Jilkalarimiz водяной ga olingan, как положено chiroyli qilib quyib topshiriladi. Mana usta blok teradigan, g'isht teradigan ustalar umuman qiynalmaydi. Nolga olyotmaydi mana. Ana qo'shni devor ham yiqilishga tayyor bo'lib turibdi. Buni ham quyamiz. Qachonlardir.